Salom do'stlar, Ale Bratan kanalida ko'rganimdan xursandman. Bugun men o'z konkursimni boshladim. Xo'p, konkursga nima o'ynanadi deb ko'pchilik savol berdi. Men konkursga Redragon kompaniyasi Lame 2 mamlaka naushniklaridan 5 komplekt oldim. Ya'ni 10 dona bo'ladi 5 komplekt. Men ushlardan mana oq bor, qorasidan ham oldim mana 1K bo'lishimiz bilan, ya'ni 1000 ta odam bo'lishimiz bilan men shundan 10 ta naushnik qo'yilgan. 10 ta. 10 tadan omadlaringiz kim yutsa ham, kim yutmasa ham kommentariyaga qaraymiz, bosilgan like'ga qaraymiz va o'sha o'zimizni podpischiklar bilan birgalikda o'ynaladi mana shu o'yin. Bugun sizlarga bittasini ochib ko'rsatmoqchiman. Haqqoniy, hammasi bu chestni bo'ladi. Hech qanaqa bu yolg'on yoki bo'lmasa boshqa narsa aralashtirilmagan bo'ladi. Hammasini men o'z bo'ynimga olaman. O'zim o'sha qaysi viloyatdan bo'ladi, O'zbekiston bo'yicha yoki qo'shni davlatlar bo'yicha bo'lgan bo'lsa ham, mana shu naushnikni men o'zim dostavka qilib yuboraman. Shaxsan men o'zim. И o'sha naushnikni olgandan keyin men ozginagina videosini olib, o'sha haqiqatdan olganligini qo'yib, o'sha narsani YouTube kanalimga kichkina shorts qilib joylab qo'yaman. Xo'p, bugun sizlar bilan men bu off versiyasini ochib ko'rsataman. Men o'zim vichni qorasidan ishlatardim. Oq narsalarga juda ham qiziqdim o'zim. Mana shu oqini sizlar bilan birgalikda ochamiz hozir. Xo'p. Opa. Anaqa ekan. Ichidan qanaqa chiqdi? Men o'zim ham qizib ketdim. Xo'sh. Wow. Qaranglar do'stlar. Вообще. Классный. Turishini qaranglar buni. Haqiqiy igrovoy naushnik. Narxiga keladigan bo'lsak, men bu narsani narxini kommentariyaga yozib qo'ydiringlar. Kim agar to'g'ri topgan bo'lsa, oxirgi 10-sini o'sha odamga sovg'a qilaman agar to'shni topsa. Xo'p, buni narxini aytmayman, o'zlaring topinglar. Xo'sh, bittasini sizlarga hozir yoqib, buni svetlari qanaqa ishlashini hammasini ko'rsatib o'taman. Xo'sh, bittasini hozir yoqib ko'rsataman sizlarga. Buni hammasini bugun hammasini menga olib kelib berishdi, 10 donasini hammasini. Bittasini yoqib ko'rsataman. Qaranglar buni. Ko'rinyaptimi? RGB yonadi. Xo'p. Vau, dahshat. Menga juda ham yoqdi masalan. Imina igrovoy naushnik hisoblanadi bu. Igra o'ynaydiganlar vobshe manzara bo'ladi buni taqqandan keyin. Shu zo'r. Fort. Juda ham yaxshi firmadan chiqarishadi. Men ko'p oladigan narsalarim hammasi Redragon kompaniyasidan olaman. Juda ham yaxshi, sifatli. Men bu rezinalari ham uncha-munchaga ketib qolmaydi. Juda ham yumshoqqina. И mana bu quloqlar taqqanlaringni ham juda ham yaxshi. Juda ham siqib turmaydi. Normal turadi. И basti hamma narsani o'zida olib beradi. Bittagina mana bunaqa 100 bicha ketadi faqat kompyuter uchun. Buni telefonga ham ulasa bo'ladi. Bitta prosta adaptercha bilan ulasa bo'ladi. Lekin qarang, buni videoni qaranglar. Bunga qo'shimchasiga o'zini mana bunaqa stiker ham chiqadi. Stiker deb pantograf tipa mana bu naushnik mana bunaqa qilib ildirib qo'yish uchun mana o'zini maxsus naushnik. Ne? Mana bunaqa stolchasi. To'g'ri? Yaxshi. Menga masalan yoqdi stili. Men o'zim ham mana shunda ko'p ishlatganim uchun imina mana shu narsani shu brenddan olishga nima deydi harakat qildim, ko'p izladim. Shuning uchun 10 komplekt olish 10 dona olishni o'zi bo'lmadi, 5 komplekt olishdi. Ko'p izladim bu narsani. Va nihoyat olib kelib berishdi uyimgacha. Shunday ekan do'stlar, vaqt yo'qotmaymiz. Gap-gap o'sha narsa 1000 ta bo'lishimiz bilan o'sha oxirgi kuni 1000-chi odam qo'shilishi bilan kommentariyalarni o'qishni boshlayman. Oxirgi qo'ygan videomda o'sha kommentariyaga kim yaxshi gap qoldirgan bo'lsa, kim mana buni bittasi narxini topgan bo'lsa, bitta-bitta naushnik beraveraman. Shu turchasi. Hech qanaqa hech narsa kerak emas. Prosta obuna bo'lasizlar va do'stlaringizga maksimal tarqatasizlar bo'ldi. Xohlagan ijtimoiy tarmoqlaringizdan jo'natsanglar ham bo'ladi. Prosta faqat YouTube kanalimga a'zo bo'lish shart. Imina. Yolg'on yashirib bo'lmaydi. Buni yana sekretlardan bittasi mana bunisi olinadi. Mana rezinasi olinadi, dopolnительный.
nimaga olinadi? Bu masalan ertaga qachonlardir mana bu rezinasi ketib qolgan taqdirda mana shu joydan shunday olasizlardan keyin ochiladi. Olasizlar rezinasini boshqa rezinchasi g'ilofchalar sotiladi maxsus o'shani shunday qoplaysizlar ustiga. Bu yana yangi navushnik ishlaveradi. Zo'r, hammasi idealni. Menga yoqdi. Xo'p, fikrlaringiz bo'lsa, hammasini men mana shu qo'yadigan videoni postida yoki mana bu kommentariyasida kutib qolaman. Sizlar bilan uncha uzoqlashmaymiz, xayrlashmaymiz ham. Sizlar bilan hali yana ko'p ko'rishamiz. Sizlar bilan hamisha men bu yaxshi-yaxshi narsalarni, yaxshi kontentlarni olib chiqishga harakat qilaman streamerlar uchun. O'zbekiston streamerlar bor. Battleground masalan PUBG bo'yicha streamerlar bor. Faqat kompyuter versiyasida yo'q, mobil versiyasida bor. Men mobil versiyasidagini juda ko'pchilik taniyman, lekin kompyuter versiyasida hech kimni tanimayman. Kompyuter versiyasida birinchi bo'lib chiqadigan blogerlardan bittasi men bo'lsam kerak deb o'ylayman hozircha. Может, yana kimlardir olib chiqayotgandi, buni men ko'rganim yo'q. Xo'p, yana qanaqadir savollaringiz bo'lsa, o'yin haqida yoki mana bunaqa navushnik to'lishdi sirlarni bilmoqchi bo'lsanglar, o'sha YouTube kanalimda Telegram bor, Instagram va TikTok lupiga prosta yozasizlar, men sizlarga hammalaringizga javob qaytaraman. Xo'p, sizlar bilan sog'lik salomatlikda yana addushi ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar.